Xitoy hukumatining Uyg'ur diyariki irqiy qirg'inchilikqa qarshi turishdagi tadbirlarining biri deb qaralayotgan Beijing qishliq olimpik musobaqasini boykot qilish harakati izchil Amerika hukumati jiddiy o'ylab kelayotgan masalalarning biri edi. 7-iyun kuni Amerika tashqi ishlar ministri Antony Blinken apandi bu masalani yana bir qatim alohida ta'kidladi. Cumhuriyet Dünyası gezitining 8-iyundagi xabarda aytilishicha, Amerika Davlat Majlisida o'tkazilgan guvohlik yig'inida Antony Blinken bu vaqt so'z qilib, olimpik masalasida biz ittifoqdoshlarimiz va do'stlarimiz bilan birlikda o'rtaq ko'z qarashga kelyapmiz. Chunki bu masalada hamkorlik asosida ish ko'rish, o'z oldimizga ish ko'rishdan ko'p unumli degan. From where I sit and given my responsibilities that we are consulting with other concerned countries, that we understand their perspectives on this, and that we come up with a common approach. That's what we're focused on. Cumhuriyetçiler Partiyasidan bo'lgan ko'plagan hukumat amaldorlari izchil Xitoy hukumatining Uyg'urlarga qarta irqiy qirg'inchilik qilayotganligini ta'kidlab, 2022-yili Beijingda o'tkazilmoqchi bo'layotgan qishliq olimpik musobaqasini boykot qilishni talab qilayotgan edi. Navbatda Demokratlar Partiyasidan bo'lgan yuqori darajalik amaldorlarning bu chaqiriqqa ovoz qo'shishi Bayden hukumatining bu masalaga salmoqli muomala qilayotganligining ifodasi deb qaralayotganligi ma'lum. O'tgan oyda Amerika Avam palatasining raisi Nancy Pelosi xonim Beijing olimpik musobaqasini diplomatik boykot qilish chaqiriqini o'tirib qo'ygan edi. U bu vaqt so'z qilib, davlat rahbarlari Xitoyga berish orqali Xitoy hukumatiga sharaf quchish fursati yaratib bersa bo'lmaydi degan edi. Navbatda har ikki partiya vakillari birdak Xitoy hukumati Uyg'ur qirg'inchiligini to'xtatmaydi ekan, Beijing olimpik musobaqasining o'rnini boshqa joyga o'zgartirish lozim degan mazmunda Xalqaro olimpik komitetiga besim ishlatmoqda ekan.